Mana, qadrdonlar, bu yerda договор bo'yicha 8 santimetrga kelishgan edik. Mana bu yerlar hozircha 10 santimetr, ana shu 8, ana shunaqa yeydigan bo'lgan. Bu yerda яма lar joylari ham bo'lgan, to'sinlari, яма li joylari ham bo'lgan. Xudo xohlasa, ishlarimiz чётко bo'lgan. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, bu yer 10 santimetrga bo'lgan. 8 joyi ham bo'lgan, 7 joyi ham bo'lgan, 7 santimetr joyi ham. Chunki eng baland joylari hamda cho'qqili joylari ham bo'lganda bu yerda. Bu yerlar ko'p bo'lgan. 10 santimetr, 11 santimetr. Bu yoqlar 7-8 bo'lgan. Mana ko'rishinglar mumkin. Ish tekis, xudo xohlasa. Qattiqligi ham go'zal mana. Irg'isa ham bo'laveradi. Hech narsa bo'lmaydi. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar.